Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz, mana mototsikl so'rayotgan akalarimiz uchun 3 tonnalik 3 tonnalik samosval variant 1.40 ga 220 kuzov, kuzov razmerlari 3 tonna yukni bemalol ag'darib, to'nkarib beradi. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Samarqand viloyatiga qarab sotildi, xudo xolasa Samarqand viloyatiga dastavkalarni qilib yetkazdirib beryapmiz. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. 12 viloyatga dastavkalari bor. Garantiyalari beriladi. Nomerlarimizga aloqaga chiqasizlar. Так, undan tashqari yuk olishi 800 kilogrammdan boshlab 4 tonnagacha sotuvda mavjud. Kvadrotsikl so'rayotgan akalarimiz uchun kvadrotsikllarimiz, o'sha chorva model so'rayotgan akalarimiz uchun chorva modellarimiz, Xunji mototsikl so'rayotgan akalarimiz uchun Xunji mototsikllarimiz, elektrik so'rayotgan akalarimiz uchun elektrik mototsikllarimiz hamma turidan sotuvda mavjud. Garantiyalari beriladi, viloyatlarga dastavkasini qilib beramiz. Nomerlarimizga aloqaga chiqasizlar. 3 tonnalik samosval variantimiz o'sha Samarqand viloyatiga dastavka bo'lib ketyapti. Ha. Uch tonnaligimiz. Chorva model so'rayotgan akalarimiz uchun chorva modellarimiz ham bor. 2 tonnalik 1.40 ga 220 kuzov bilan jihozlangan. Elektrический, benzin hamma turidan sotuvda mavjud akalar. Nomerlarimizga aloqaga chiqasizlar. Viloyatlarga dastavkasini qilib yetkazdirib beramiz. Garantiyalari beriladi albatta, zapchastlardan muammo yo'q. 12 viloyatga ham yetkazdirib beramiz. Asosiysi benzin tanlamaydi.